Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, do'stlar. Mana to'sinlar Yeypan shahardagi bozordagi to'sinlar. Aka, bularni narxi nechi pul bo'lyapti? Narxi mana bu 4,5 metrliklar. Ha, 4,5 metrliklar. 150 ming so'm. 150 ming so'm. 4 metrliklar 140 ming so'm. 4 metrliklar 140 ming so'm. 5 metrligi bor, ana 5 metrliklar 180 mingdan 200 minggacha. 180 ming 200 minggacha. Mana 4 metrliklarning ingichkasi. Sal bunga nisbatan ingichkarog'i bor, bular 100 mingdan. Ha, bular 100 mingdan. Bular 100 mingdan 60 minggacha. Bular bor. Yer hayvonga ham bo'laveradimi, uyga ham bo'laveradimi? Bular uy to'sin. Ha, uy to'sin. Yeriga o ingichkalari bor, 60 ming, 70 mingdan. Bo'yi bilan keyin mana bu yerda bor. Sarrob bor, strapila bor. Bular strapilar nechi pul bular? Strapilalar Shifr bor. Mana bunalari yo'g'on strapila sarroblar 130 mingdan, bunalari 100 mingdan. 130 ming, 100 mingdan. Bunisi 100 mingdan ingichkaroq. Bo'yi 7-8 metrga beraveradi. Ular ham sizdan, ha? Ha, bular ham mendan o'sha 60 mingdan 100 minggacha shu 4 metrlik to'sinlar. Laga, 60, to'sin, 60 ming. olaganlar. Keyin 6 metrlik strapilalar bor, u 6 metrliklar 80 ming so'm. 5 metrliklari 70 ming so'm. Dastlabki ham borasizda? Dastlabki yo'q, endi bitta o'zi bolalar kelishib, Ha. ularni nimalarni qilib, kilometrga qarab olib berishaveradi. Ha, havo berishaveradi. Hurmatli obunachilar, mana shu yerda to'sinni turidan bor. Kerak bo'lsa, Anaqa reyka telefon burlab qilib. Chiqaradigan nimalarimiz ham bor mana o'zlari olib ketib chiqaramasdan o'tkazsa chiqarishaveradi 4 metrlik. Ha, endi ko'proq haligi Rossiyada qurilish qiladigan akalar, ukalar, ha, agar nima qilsa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nomerlarni hozir aytib yuboramiz. Hurmatli obunachilar, nomerni aytib yuborsangiz. 90lik 90lik 587 587 56 80. 56 80. Zafarjon. Ismingiz Zafarjon. Telefon qilaverasizlar, do'stlar. Biz o'zimiz shu yerda yaqinda ishlaymiz. Yordamda ishlaymiz. Yeypan shahar, Konizar mahalla. Kanizar mahallasi. Terakni turidan bor ekan. Telefon qilib qolgan ma'lumotlarni so'rab olaverasizlar. Narx-navolarni ham hozir aytib o'tdik. Ko'proq olsa Xudo tushirib beraveramiz. Ha, Soniga ko'proq. qarab. Agar Yeypan bozoridan siz tushirib berasizmi? Ha, sizni kanalingizdan chiqib qolsa, mana shu yerda yo'l kirosi yuklandilarini o'tib beramiz. Bo'ldi. Sog' bo'lsinlar. Mana do'stlar, telefon qilaverasizlar mana. Turidan bor. Uy to'sin, strapila hammasidan bor. Mana bu yoqda ham bor. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Tepada zagotovka bo'lyapti. Tepada ham 500 ta terak bor. Terak ko'p ekan. Mana. Shox bor, ana shoxlar. 3000 so'mdan, o juda katta. Yo'g'on yo'g'on nimalari, shabalari, Ha, bular 3000 dan. Shoxlar. Bo'ldi. Laykni bosib yuborasizlar, gumillatib.